Meni bir do'stim mahallada yoshlar yetakchisi bo'lib ishlaydi. Lekin uni aytishi bo'yicha Ibrat akademik mobil ilovasi orqali chet tillarni bepul va oson o'rganib olish mumkin ekan. Lekin menga bu yoqmaydi. Chunki men tekindan tekin til o'rganishni xohlamayman. Otamni, onamni pulini sarflashini xohlayman. Mana bu ilovani esa aslo yuklayvermang. Yuklab xohlagan tilingizni o'rganishingiz mumkin ekan. Hatto o'zbek tilini. Siz ham menga o'xshagan bo'lsangiz, ilovani yuklayvermang. Faqatgina ota-onangizning cho'ntagidan sarflagan pul bilan o'rganing. Mana bu ilovani unuting. Aytingchi do'stlar, men kimman? Izohlarda yozib qoldiring.